Assalomu alaykum aziz qadrdon tanlovchi muxlislari. Mana navbatdagi ishimizni Qo'qon shahrida Obid aka xonadonlarida tugatdik. Mana xudo xolasa topshirish jarayoni. Obid aka, fikrlaringizni tomoshabinlarga, muxlislarimizga aytib borasiz. Assalomu alaykum. Mana bularda internetda bir ko'rib, havas qilib chaqirdi, mana kelib zo'rlab qilib berishdi. Ma'qul keldi, hamma yog'i zo'r. Gazlar hamma yoqda o'rnatib berishdi. Kimga ma'qul keladigan bo'lsa, ma'qul bo'lsa aytasizlar, mana kelib xizmatlarini qilib berishadi. Sizga ma'qulmi qilgan ishimiz? Menga ma'qul, zo'r. Taom o'zi ham mana stomatolog. O'ylagandan ham zo'r chiqdi, xudo xolasa. Xudo xolasa mana tish muammosi bo'yicha любой qanaqangi muammo bo'lsa taomga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa pastda nomerini qo'yamiz. Qo'qon shahrida kelaverasizlar. Xizmatlar kafolatlangan. Taomniki ham, bizniki ham. Xudo xolasa mana bizning nomimizdan istalang, o'zi chiroyli qilib aksiyalar qilib beraveradi. Mana tandir o'choqlarimiz ham o'ta go'zal holatda